Andijon viloyati bo'ylab harakat xavfsizligini ta'minlash, tirbandliklarni bartaraf etish, yo'lovchi tashish transport faoliyatini muvofiqlashtirish, tegishli hujjatlarsiz avtomashina boshqargan haydovchilarni aniqlashga qaratilgan reyd tadbirlar o'tkazildi. Davlat raqami belgisi 60H336P bo'lgan Spark avtomobili yo'l patrul inspektori tomonidan nazorat uchun to'xtatilganida talabga bo'ysunmay chuqtakni rostlab qoldi. Biroq muzoqning yugurgani somonxonagacha deganlaridek ushbu shovvozning qonunga chap berishi uzoqqa cho'zilmadi. Andijon Xo'jaobod yo'nalishi A373 yo'nalishida ushbu avtomashinani tekshirish uchun to'xtatilganda to'xtatishga qaramasdan bo'ysunmay harakatlanyapti. Hujjatida haydovchilik guvohnomasi bo'lmagan. Mazkur shaxsga nisbatan qanday chora ko'riladi? Tegishli hujjatsiz avtomashina boshqarganiga bo'ysunmay harakatlangani uchun 194-modda qo'llanib, jarima maydoniga olib kelindi. Tegishli chora qo'llaniladi. Mana bu davlat raqami 01926SFA bo'lgan haydovchiga nisbatan ham ma'muriy bayonnoma tuzilib, mashinasi jarima maydonchasiga vaqtinchalik joylashtirildi. Shuningdek o'tkazilgan reyd davomida ko'chalarimizning qatnov qismida belgilangan tezlikni me'yoridan oshirgan haydovchilar maxsus multiradarlar orqali aniqlanib, avtomatik tarzda jarimaga tortildi. Mana shunday, yo'l qoidalariga qat'iy amal qilish va tezlikni oshirmaslikka qaratilgan choralarga qaramay, ayrim haydovchilar xalaqamon qoidani buzayotganligi, buning natijasi esa ayanchli yo'l transport hodisalari ro'y berayotgani barchani birdek tashvishga soladi. Jumladan, ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgan Andijon tumanining bog'ishamol aylanma harakatidagi yo'l transport hodisasi. Ushbu ayanchli holatga kelgan Tracker avtomashinasi salonida 4 nafar fuqaro bo'lgan, ulardan 3 nafari Andijon davlat tibbiyot institutining talabalari bo'lgan. Ular 2021 yil 22 sentyabr kuni tungi soat 2:30lar chamasida Andijon tumani Bog'ishamol dahasi hududida bemaqsad yurgan vaqtlarida avtomashina haydovchisi tezlikni yuqori darajaga oshirishi natijasida aylanma harakat beton to'sig'iga borib urilgan hamda boshqaruvni yo'qotib yo'l transport hodisasi sodir etgan. Ushbu yo'l transport hodisasi natijasida 1999 yilda tug'ilgan fuqaro olgan tan jarohatlari tufayli vafot etgan. Qolgan avtomashina salonida bo'lgan yo'lovchilari og'ir darajadagi tan jarohatlari bilan shifoxonaga olib ketilgan. Ushbu yo'l transport hodisasining kelib chiqishining asosiy sababi o'sha haydovchini tezlik nazoratidan chetda qoldirishi hamda yuqori tezlikda harakatlanishi sabab bo'lgan. Bu kabi yo'l transport hodisalari viloyatimizning turli hududlarida oxirgi 10 kunda qayd etilyapti. Ya'ni o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari bundan bir kun avval Andijon shahrining Navoiy shoh ko'chasida ham avtomashina haydovchisi Gentra avtomashina haydovchisi yuqori tezlikda harakatlanib kelib yo'ldagi beton ustunga borib urilgan hamda avtomashina haydovchisi unda ham 1999 yilda tug'ilgan endigina 1 yillik hali 1 yil ham bo'lmagan haydovchilik stajiga ega bo'lgan haydovchi shu yuqori tezlikda harakatlanib kelib yo'l transport hodisasi sodir etgan. Andijon tumani hududida Bog'ishamol aylanma harakati yaqinida 13 sentyabr kuni ham o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Ushbu yo'l transport hodisasini kelib chiqishiga asosiy sabab o'sha haydovchi mast holda avtomashina boshqarishi hamda yuqori tezlikda harakatlanish natijasida yuk avtomashinasiga kelib urilgan natijada unda ham fuqarolar o'limiga sabab bo'lgan yo'l transport hodisasi qayd etilgan. Shu sababli fuqarolarimizdan, ayniqsa avtomashina haydovchilaridan tungi vaqtlarda bemaqsad ko'chada yurmasliklari,
Agar zarurat bilan ko'chada avtomashina boshqarib chiqqan taqdirda ham shu belgilangan amaldagi yo'l harakat qoidalariga qat'iy rioya qilishliklarini, tezliklarni oshirmasliklarini, spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda avtomashina boshqarmasliklarini, charchoq holatda avtomashina ruliga o'tirmasliklarini tavsiya qilib qolamiz. O'tkazilgan reyd davomida ayrim haydovchilar tegishli hujjatlarga ega emasligi ayonlashdi. Biroq inspektorni chalg'itishga uringan va qonuniy talabga bo'ysunishni istamagan haydovchilarni ham uchratdik. Kobalt rusumli davlat raqam belgisi 60B708QA davlat raqam belgili avtomashina to'xtatib tekshirilganda haydovchini majburiy sug'urta polisi yo'liga aniqlanyapti. Haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 135.1 moddasida nazarda tutilgan qoida buzarlik sodir etganligi uchun haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Ko'chalarimizning qatnov qismlarida har bir harakat qatnachisi yo'l qoidalariga qat'iy amal qilmas ekan, yaxshi niyatlar ila olingan avtoulov ko'ngilsiz hodisalarga sababchi bo'lishi mumkin. O'z navbatida har bir yurtdoshimizdan barcha hujjatlar olinganiga ishonch hosil qilgandan keyingina rolga o'tirishlarini so'rab qolamiz. Aks holda mana shunday salbiy holatlar ro'y berishi mumkin. Hududlarda xizmat xodimlari tomonidan o'tkazilayotgan reyd tadbirlari davom etmoqda. Ko'rsatuvimizning bu galgi sonida ham viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan ko'chalarimizning serqatnov hududida yo'l transport hodisalarini oldini olish va harakat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha olib borilayotgan profilaktik tadbirlar haqida so'z yuritdik. O'zingizni hamisha ehtiyot qiling, zero yo'l qoidasi umr qoidasi.